Hammaga salom. Menimcha qo'shningiz, tanishingiz yoki boshqa shaharda yashovchi insonlarning mashinasiga o'g'ri tushganligi haqidagi xabarlarni eshitgan bo'lsangiz kerak. Ko'p inson o'g'rilar qanday usulda buni amalga oshirish haqida o'ylagan. Avtomobil o'g'rilari hanuzgacha o'zlarining usullaridan mahorat bilan foydalanishmoqda. Ularning har biri avtoulovlarni tez va jimgina o'g'irlashning o'ziga xos usullarini bilishadi. Ular nimalardan foydalanishi mumkinligini tasavvur qilish qiyin. Ular bu harom kasb uchun alyumin bankalar, tangalar va hattoki tennis ko'p o'g'in ishlatishlari mumkin. Bugun biz sizga o'g'rilar avtomobil eshiklarini kalitsiz ochishda foydalanadigan 6 ta usul haqida gapirib beramiz. Ogohlantiraman. Ko'rganlaringizni amalda sinab ko'rmang. IB xodimlari ushlab olsa sizlarni Menimcha hamma tushundi. Bu video faqat va faqat o'z mulkingizni himoya qilishingiz uchun qo'shimcha ma'lumotgina xolos. Unday bo'lsa boshladik. Radio shovqin uzatgich. Eng oson usuldan boshlaymiz. Bu usul o'g'rilar ishlatadigan eng sodda va eng samarali hisoblanadi. Odatda bu eshiklarni masofadan ochish va yopish uchun pultli kalitlarga ega bo'lgan zamonaviy avtomashinalarni o'g'irlash uchun foydalaniladigan usul hisoblanadi. Bu kichik qurilmalarni shovqin uzatgich yoki blokirator deb atashadi. Ular har xil hajmlarda bo'ladi. Kichik ratsiya yoki butun bir chemadan ko'rinishida. Mashinalardagi aloqani sindirish uchun ishlatiladi. Ha, siz taxmin qilganingiz kabi mashinani ochish uchun kichik bir qurilma yetarli. Hayronman, bu qanday amalga oshiriladi? Qurilma quyidagicha ishlaydi. Blokirator shovqin chastotalarini yoki avtomobil signal kanalini to'ldiradigan boshqa foydasiz ma'lumotlarni uzatadi. Egasi mashinani kalit bilan berkitishga harakat qilganda eshiklarni berkilishiga yo'l qo'ymaydi. Odatda o'g'irlik qurbonlari men eshikni yopgan edim deydi. Lekin aslida avtomobil to'liq o'g'rilar ixtiyoriga topshirilgan bo'ladi. Havo yostig'i. Avvaliga bu usul fantastikaga o'xshab ko'rinishi mumkin. Siz ilgari bu haqida eshitmagan bo'lishingiz aniq. Hozir biz sizlarga havo yostig'i bilan qanday mashina eshigini ochishni aytamiz. Ha, siz to'g'ri eshitdingiz. Signalizatsiyasi bor bo'lgan avtomobil eshiklarini ochishning yana bir samarali usuli bu. Bu yerda hammasi oddiy. Ko'pchilik bunday yo'l tutadi. Havo yostig'ini oladi, ishirilmagan holda eshik va avtomobil korpusi orasidagi bo'shliqqa uni kirgizadi. Ko'rib turganingizdek, bu mutlaqo muammo emas. Keyin yostiqni asta-sekinlik bilan ishira boshlaydi. Qachon eshik ochilguniga qadar. Bundan keyin o'g'ri boshqa narsadan, tayoq yoki simdan foydalanadi va osongina eshikni ochadi. Wow, wow! Sevimli avtomobilingiz bilan xayrlashishingiz mumkin. Arqon. Biz mashinani yupqa arqon bilan ochish mumkinligini eshitganmiz. Bu biz uchun haqiqatan ham qiziqarli tuyuldi. Ip bilan ochsa bo'ladimi? Va biz buni sinab ko'rdik. Ehtimol siz ushbu usulni ko'p mashhur filmlar va seriallarda bir necha bor ko'rgansiz. Kelinglar ko'ramiz, o'g'rilar bu ishni qanday qilib oson va ortiqcha qiyinchiliksiz amalga oshirishadi. Xo'p, arqonni olamiz va buni boshlash uchun kichik halqa yasash kerak bo'ladi. Ya'ni sirtmoq. Arqonning ikkala tomoni tortilsa, u har qanday narsani ushlab olishi mumkin. Mana bizda hammasi tayyor. Endi biz ipni ehtiyotkorlik bilan yon eshikning kichik bo'shlig'idan o'tkazamiz va asta-sekinlik bilan harakatlantiramiz. Halqa qachon qulflash tugmasini ushlaguniga qadar. Endi biz shunchaki tugmani mahkamlashimiz va eshik qulfini ochish uchun uni yuqoriga ko'tarishimiz kerak. Bajarildi. Eshik muammosiz ochildi va mashina bizning ixtiyorimizda. Tennis topi. Ko'pchilik biladi, o'g'rilar bir joyda o'tirmaydi. Tunu kun izg'ib yurishadi. Ular har doim o'lja va ayyorona ish qurolini izlashadi. Ular yana bir tekshirilgan, juda oddiy va samarali usulga ega. Buning uchun ularga shunchaki oddiy tennis topi kerak bo'ladi. Shunday qilib o'g'ri atverka bilan topni ozgina teshadi. Buning uchun unga gazovli garelka kerak bo'ladi. Top teshigini eshik qulfiga to'g'rilab qo'yiladi va kuch bilan qulfni damlaymiz. Tayyor. Eshik ochildi. O'g'rining harakati g'alati ko'rinar. Lekin uning g'oyasi ish bermoqda, eshiklar ochilmoqda. Chunki topni bosish natijasida hosil bo'lgan issiq havoning bosimi eshik mexanizmining ochilishiga olib keladi. Alyumin banka. Hozir ko'rasiz, bu juda oddiy va samarali usul bo'lib, u ko'pincha avtomobil o'g'rilari tomonidan qo'llaniladi. Ayniqsa haydovchi ayol kishi bo'lsa, bu yaxshi ish beradi.
Faqat qizlar xafa bo'lmaysizlar. Sizlar erkaklarning ikkinchi xotini bo'lmish mashinalarni biroz boshqacha idrok qilasizlar. Shunday qilib o'g'ri ko'proq shovqin keltirib chiqarish uchun bankalarni avtomobilning orqa tomoniga bog'laydi. Mantiqan haydovchining reaksiyasi. Shubhali ovozni eshitgandan so'ng transport vositasini to'xtatadi. Haydovchi darhol nima bo'lganini bilish uchun tashqariga chiqadi. Albatta kalitni mashinada qoldiradi, eshiklar esa ochiq qoladi. Shu vaqtda o'g'ri vaziyatdan foydalanib mashinaga sakrab tushadi va sizdan katta tezlikda qochib ketadi. Sizga esa uning ortidan yugurib, keyin esa o'g'irlik haqida ariza yozish uchun IIBga borish qoladi. Tanga, biroz vaqt oldin mashinani o'g'irlash yoki uning ichidagi narsalarni o'g'irlash uchun ishlatiladigan yana bir yangi usul o'ylab topildi. Bu yerda ularga umuman ortiqcha harakat shart emas. Bitta tanga yetarli bo'ladi. Ushbu usulning mohiyati shuki, avtomobilning eshik tutqichiga tanga qistirishdir. Shunday qilib, mashina signalizatsiyasi ishlamaydi. Chunki bu eshik tanga bilan qulflangan. Eshik oxirga dor berkilmay qoladi. Odatda o'g'rilar yo'lovchi tomonini tanlaydi. Chunki ko'pchilik haydovchilar ushbu eshiklarni tekshirmaydilar va ularga katta ahamiyat bermaydilar. Shuning uchun agar siz haydovchi bo'lsangiz yoki endi bo'lishni istasangiz, mashinaning barcha eshiklarini tekshirishni o'zingizga odat qiling. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr azizlar.